Putin sanksiyalar ostida qolganlarning yarasiga malham bo'ladigan qonunni imzoladi. Assalomu alaykum. Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin sanksiyalar ostidagi fuqarolar va biznesni qo'llab-quvvatlash bo'yicha bir qator ijtimoiy iqtisodiy chora-tadbirlarni o'z ichiga olgan qonunni imzoladi. Bu haqda TASS xabar bermoqda. Hujjat huquqiy axborot rasmiy portalida e'lon qilingan. U Rossiya hukumati tomonidan ishlab chiqilgan. Qayd etilishicha, mazkur tashabbus mamlakat milliy manfaatlarini xorijiy davlatlar va xalqaro tashkilotlarning nodustona harakatlaridan himoya qilishga qaratilgan. Hujjat iqtisodiyot sohasini qo'llab-quvvatlash mexanizmlarini, shu jumladan Rossiya Federatsiyasi qonunchiligida belgilangan ruxsatnoma berish va litsenziyalash tartib-qoidalarini soddalashtirishni belgilaydi. Ular davlat va kommunal ehtiyojlarni qondirish uchun tovarlar xizmatlarini xarid qilishda huquqiy rejimning xususiyatlarini tartibga soladi, deyiladi xabarda. Eslatib o'tamiz, bugun 8 mart kuni Yaponiya hukumati Rossiyaga nisbatan navbatdagi sanksiyalar paketini ma'qulladi. 7 mart kuni esa Rossiya Federatsiyasi Vazirlar Mahkamasi Rossiyaga uning kompaniyalari va fuqarolariga nisbatan nodustona harakatlarni amalga oshiruvchi xorijiy davlatlar va hududlar ro'yxatini tasdiqlagan edi.